Esselamu aleyküm aziz qarindoshlar. Allah'ın salamı hemminlarga bolsun. Bugünkü temamiz diplomatiya hareketining mazmunlari ve nishonlari haqida qarashlarim. Bu haqda oldin bir ipuchi berilgan. İnsanlarda bo'lsa kerak. Nima qilish kerak mavzuliq suhbatimda umuman mustamlikada qolgan millatlarning 3 ishni qiladiganligi. Bu 3 ishning birisi azodlik hareketi, yana biri diplomatiya hareketi, yana biri milliy mavjudlikni saqlab qolish hareketi ekanligi. Shundaqla bu 3 ishning zaman ve makan şartlarına göre red tertibi daim almışıp turduğanlığı hakkında ipucu vergen. Ve şundaqla bugün bizning şartlarımız, tabiiy şartlarımız, ijtimoiy şartlarımız, xalqaro şartlarımız nuqtasidan biz uchun azodlik hareketi belgisiz bir zamanga kechikkanligi bizning navbatda qiladigan ikki ishimiz qolganligini deb o'tgan edi. Bu ikki ishning biri milliy mavjudligimizni saqlab qolish harakati, ikkinchisi diplomatiya harakati. Ve bunun red tartibida milliy mavjudligimizni saqlab qolish harakati birinchi o'rinda, diplomatiya harakati ikkinchi o'rinda deb o'tgan edi. Ve shundaqla umuman qaysi millat ulushidan qat'iy nazar barliq millatlarning azodlikka intilish yo'lidagi harakatlarida diplomatiya harakati hargiz birinchi o'rinda turmaydi. Her zaman asosiy harakatning bir qo'shimchisi, jang maydonidagi harakatning suhbat ustunidagi aks etishi şeklinde bo'ladiganligi. Yani her zaman ikkinchi o'rinda turadiganligi asosiy ish emasligini ta'kidlagan edi. Biz bu hareketlerden milliy mavjudlikni saqlab qolish harakati haqida maxsus to'xtaldik oldingi suhbatda. Ve o to'liq bo'lmagan bo'lsa, davomli to'liqlaymiz. Her halde to'xtaldik. Bugün şu ikki ishning biri bo'lgan diplomatiya hareketi haqida to'xtalmoqchi. Endi buningda biz diplomatiya hareketi deb nimani tushunyapmiz? Bizning liderlar, tashkilotlar diplomatiya hareketi qilayotgan ko'rinishda nimalarni qilyapti? Bularga bir chiroq yoqishtirishimiz. Diplomatiya hareketi degan nima? U nimani maqsad qiladi? Bu savollar bizning temaga kirishimizdagi yetaklikchi savollar. Diplomatiya hareketi davlatlar, hükümetler arasidagi munosabat shaklini, munosabat sifatini o'z davlatining foydasiga ishlaydigan qilish urinishlarining umumiy atalishi bo'lib, bu harakat shakl, mazmun, ko'lam jihatda zaman ve makonning cheklamasi, imkonlarning cheklamasiga uchraydigan bo'lg'achqa shakl, sifat ve ko'lam o'zgarishlar qilib turadi. Asli maqsad, diplomatiya hareketidagi asli maqsad öz devletinin faydası üçün başka devletlerinin siyasi yoki iqtisodiy jihatdagi qo'llashini qo'lga keltirish bo'lganligi uchun barliq harakat ko'lamidan shaklidan qat'iy nazar mushu maqsadni mo'mi qilgan holda shakllanadi, yo'lga qo'yiladi yoki tezgahlanadi. Tezgahlanadi. Türkçeden ilingan söz.
Uyg'urchası bek uzun. Bazagı selanıdı degendek. Devletlerinin siyasi cihetdeki qo'llashi deganda ichki tashqi siyosatlarni xalqaro jamiyatda, masalan Birlashgan Millatlar Tashkiloti qatorli xalqaro tashkilotlarda qo'llab ovoz berish, urush davrida tarafdorlik ifodalash qatorliqlardir. Iqtisodiy jihatdagi qo'llash bu tushunish osonroq bir tarafi. Iqtisodiy jihatdagi qo'llash deganda cho'qim qarz pul yordami, mablag' selish, iqtisodiy hamkorlik kelishimlari asosida sanoat qurilishlari uchun yordamlar. Endi bizdek davlati bo'lmagan, bo'libmi bizdek igisi bo'lmagan, do'sti bo'lmagan millatlarning diplomatiya harakati qanday bo'ladi? Yoki qanday bo'lishi kerak? Yanada iqtisodiy va siyosiy jihatdan yordamlarni qo'lga keltirishni asosiy maqsad qiladi. Ammo ma'lum shakl farqlari bo'ladi. Buning konkret jarayon etishi mundaq bo'lishi mumkin. Ma'lum davlat yoki xalqaro fond jamiyatlaridan yordam tomasidagi harakatlar bo'lib, bizdeklarning chet elda qiladigan diplomatiya harakatimiz ma'lum davlatdan yoki xalqaro fond jamiyatlaridan, insoniy yordam jamiyatlaridan, har qanday turdagi bir jamiyatlardan, tashkilotlardan yordam olish tomasidagi harakatlar bo'lib, agar bundaq bir yordam amaliylashgan taqdirda faoliyatlar jonlanadi. Agar konkret plan, programma bo'lgan ahvolda faoliyatlar uchun xarjlansa, albatta jonlanadi. Agar maosh qilish yoki bo'lishib olish tipida xarjlansa, faoliyatlar uchun bir foydasi bo'lmaydi. Tabiiyki bundaq iqtisodiy yordamlar shartli bo'lishi mumkin. Biz bu xalqaro yordam yoki boshqa davlatlarning yordamining shartli bo'ladiganligini, bir davlatning bir davlatga bekordan-bekor yordam bermaydiganligini ko'p so'zladik. Shundaqla ko'p yozdik buni. Cho'qim shartli bo'ladi. Agar yordamlarning sharti millatning adoqqa maqsadi bilan sig'isholmasa, siyosiy istiqbol uchun ziyonli bo'lsa, asosiy prinsiplardan voz kechish talab qilinsa, bundaq yordamlar rad qilinadi yoki rad qilinishi shart. Shartsiz yoki qabul qilishga bo'ladigan shartlar bo'lishi mumkin. Bu yerda shartsiz deyilgan bu so'z nisbiy holda shunday. Amaliyotda shartsiz hech bo'lmaydi, qarindoshlar. Shartsiz yordam hech bo'lmaydi. Bu yerda deyilayotgan shartsiz, masalan, bizga nisbatan shartsiz. Bizga hech qanday talab qo'ymasligi mumkin. Ammo bu ikki davlat yoki ikki xalq o'rtaq bir dushmanga qarshi turadigan bir xalqaro muhit borliqqa kelgan vaqtida o'rtaq dushmanga qarshi turadigan kuchlarni ko'paytirish uchun o'ziga yordamlashadigan yordam sifatida qabul qildi desak bo'ladi. Shu holda bevosita shart qo'ymay yordam berishi mumkin. Bu xuddi o'tmishda Amerikaning Ikkinchi dunyo urushi davrida Amerikaning Xitoyga yordam berishiga o'xshash. Xitoyga ma'lum siyosiy yoki iqtisodiy shart qo'ya olmagan. Chunki dushman o'rtaq edi. O'rtaq holda Yaponga qarshi turishlari kerak edi. Uningdan boshqa tarixda G'arbiy Turkistonlik muhojirlarning siyosiy faoliyatchilari uchun Polsha hukumati Prometey harakati nomida yordam bergan.
Ama bu yordamni Sovet İttifaqıdan yoshirib, Sovet İttifaqının bilib qolmasligi uchun, ya'ni Sovet İttifaqıdan qo'rqqanligi uchun vositalik bergan bu yordamni. Ya'ni Turkiston mustaqilchilari Fransiyada Mustafa Cho'qayning bosh muharrirligida Yosh Turkiston jurnalini chiqargan. Bunun iqtisodiy yukini Polsha hukumati ustiga olgan. Bu chog'dagi bu yordamda Polsha hukumati Sharq Turkiston, G'arbiy Turkiston mustaqilchilaridan hech qanday chekdan oshgan talabda bo'linmagan edi. Endi bizning yordamchilarga kelsak, ya'ni Sharq Turkiston xalqi etiga Uyg'ur qurultiyi uchun yordam berayotganlarga kelsak, shart tamamen yo'lsiz. Qabul qilishga bo'lmaydigan darajada bo'lib, nafsoniyatchilik, ugunib qelish, riyokorlik sabablari bilan qabul qilishga qat'iy bo'lmaydigan shartlar ostida yordam ilinyotidi. Buni har bir Sharq Turkistonlik bilib qo'yish kerak bir ish bu. Chunki vatan hammamizning, millat hammamizning. O bir top adamning uni mal o'rnida setib, xolis setib xajlaydigan, xolisa foydasiga tijorat qiladigan mili emas. Buningda hammamizning haqqi bo'lganligi uchun hammamizning bilish huquqi va hammamizning qarshi turish, cheklash, tuzitish, tanqidlash huquqimiz bor. Qat'iy qabul qilishga bo'lmaydigan shartlar ostida bu yordam elinyotidi, qarindoshlar. Shart Sharq Turkiston demaslik, mustaqillik demaslik, besib elingan zimin demaslik. Aksicha, avtonomiya deyish, Şinjan deyish, qo'shib elingan zimin deyish shartlar bilan bu yordam qabul qilinyotidi. Chet elliklar bilan bo'ladigan har qanday yozma hujjatlarda mana shu talablar aks ettirildi. Faqat Uyg'ur xalqi, Sharq Turkiston xalqi aldash uchunla biz mustaqillik deymiz deb Sharq Turkiston xalqi qarta bu lap so'zlandi. Uyg'urcha so'zlandi bu. Ammo chet elliklar bilan tashkilotlar, davlatlar, davlat apparatlari, xalqaro tashkilotlar bo'ladigan bu yozma hujjatlarda yuqorqi talaffuz qilindi. Avtonomiya, o'z taqdirini o'zi belgilash, Şinjan, qo'shib elingan zimin ma'nosida yoziladi materiallar. Buni faqat sizlarga sirtda Uyg'urlar qarta biz mustaqillik deymiz debli qo'yiladigan ish bu. Buningdan xabaringlar olib qolsin. Bundaq shartlar ostida yordam olishni ilgari men bir maqolada sat bir o'qitish qilgan edim. Balkim esingizda bordi, ba'zilaringizning esida bo'lishi kerak, o'qigan bo'lsangiz. Bu pichivit shart ostida o'ylab qo'yishdan iborat bir yordam. Faqat shu amaliy paketni ko'rsak, aql egallarining qaror chiqarish uchun yetarli menimcha. Mushu demokratiyani himoya qilish ittifoqi nomidagi o'rin. Bizninkilarga pichivit shart ostida o'ylab qo'yishni taklif qiladigan bu o'rin. Bir yilisi, qaysi yillik esimda yo'q, ayollar yig'ini chaqirgan edi. Bir ayolning quchog'ida ko'tarib olgan quchog'idagi bolaning, kichik bolaning qo'lida kichikkina bir Sharq Turkiston bayrog'i bor ekan. Ishikda mehmonlarni kutayotgan yoki boshqa sababdan ishikda bo'lgan Xitoyning xotini Loisa xonim shu o'rinninki boshlig'i bolaning qo'lidagi kichik bayroqni yulib elib g'azab bilan axlatchilikka tashlab o'tgan. Bu haqda xali ko'p ayollar
Her xil janrda bir narsalarni yozib e'lon qilgan torda. Endi kelayli shu bayroqni axlatga tashlash ishiga. Agar bu o'rin bayroqni axlatga tashlagan bo'lsa, yana nima ishimizga yordam qiladi? O'ylanglar qarindoshlar. Qaysi ishimizga yordam qiladi? Bizning yordamlarga ehtiyojli bo'lishimizning bosh sababi ana shu bayrog'imizni tiklash uchun emasmi? Bayrog'imizni tiklamizmikin degan umidda yordamga qo'l sunyapmiz emasmi? Yo'qmi? Ammo bu o'rin bayrog'imizni axlatga tashlagan bo'lsa, bir millatning milliy simvolini, bir millatning ruhini axlatga tashlagan bo'lsa, yana bundaq bir o'rinning yordamiga bog'lanish, uni yordam qilyotidi deb ishonishning naqadar do'tlik ekanligi yetarli anglashildimi, yo'qmi, qarindoshlar? Menimcha yetarli bu. Bizning chet ellardagi butun tirishchanligimiz, harakatlarimiz, faoliyatlarimiz, orzumiz, g'oyamiz shu bayroq uchun bo'lmasa nima uchun? Boshqa nima uchun? Bayroqni axlatga tashlagan bu o'rin bayroqning dushmani demakdir. Uningdan yaxshilik kutmakning hech o'rni yo'q. Ammo minglarcha afsuski, bizning siyosiy yo'llarimiz texicha bayroqning nimaligini tushunganlari yo'q. Bayroqni bir parcha lata deb tushunganliklari uchunla buningga pisand qilishmagan. Yig'inga qatnashish uchun kelgan ayollar, hatto shu bayroq tortib olinib axlatga tashlangan balaning opisi xonimmi, shu arnumusimiz axlatga tashlangandan keyin yig'inni boykot qilmagan. Ya'ni bu yig'in ochilgan. Mana bu bizning milliy safamiz. Mana bu bizning milliy sezgurligimiz. Mana bu bizning arnumus tuyg'ularimizning qanchalik uyg'oqligi, sharaf tuyg'umizning darajasini ko'rsatib turadigan bir aynak bu. Bu voqea yana bizning milliy kimlik qarashimizning texi to'liq tiklanmaganligini, texicha ibtidoiy insonlar saviyasida ekanligimizning dalili. Davlatchilik enimizning noldan tuvan ekanligi, bayroqni texi tushunmaydiganligimizning dalili. Mustaqillikka intilguchi bir millat bundaq shartlar ostida, bundaq haqoratlar ostida beriladigan yordamlarni rad qilishi aqllidir. Shunisi maqsadi aniq bo'lmagan kimsalar hala bu yordamdan manfaatlanib turibdi. Har qanday faoliyat, harakat, emgak uning natijasi bilan o'lchindi. Shundaqdir? Ya'ni u foydali harakat bo'ldimi, foydali emgak bo'ldimi degan vaqtida natijasi qaraymiz. Bir natija chiqqan bo'lsa, foydali harakat bo'lgan bo'ladi. Buningga cho'qim qo'shilsa bu qarashimga o'lcham bu. Bu o'lcham to'g'ridir? Ha. Bunday bo'lsa, bu agar biror hosilat keltirmagan bo'lsa, bundaq faoliyat, bundaq harakat yoki bundaq emgakning boshqa ketganligi, foydasi bo'lmaganligi hisoblanadi. Iqtisodiy yordamlarning unumi nayt aniq. Pul. Bir pul vergan bo'lsinlar, bu iqtisodiy yordamning natijasi shu. Va bu iqtisodiy yordamni qo'lga keltirish yo'lidagi harakatlarning natijasi bu. Nayt aniq. Pul berilgan bo'lsa, bu amaliylashgan bo'ladi. Buni ko'rib yetmek oson. Ammo siyosiy foydalar nimalar? Buni tekshirib ko'rish, tadqiq qilib ko'rish kerak. Davlatlarning masalamizni xalqaroliq bir masala, insoniyatning hal bo'lmayotgan masalalardan biri sifatida Birlashgan Millatlar Tashkilotida o'tirib qo'yishi, o'tirib qo'yilgandan keyingi ovozga qo'yish yoki ra'y sinashlarda foydamizga ovoz berishi qatorliq siyosiy foydalar ko'zda tutildi. Ammo biz uchun bundaq bir natija, bundaq bir vaziyat utopiya, ya'ni xomxayol.
Bugünkü vaziyetimiz o kadar načar. Ahval unda olsa, bundan başka qanday siyasi paydalar var? Her devletli bo'ladigan eng cho'ng matbuotlarning beshidagilarni qo'lga keltirish, do'stlashish, setib olish, hisodoshligini qo'zg'ash orqali moyillik qozonish qatorliq yo'llar bilan haqqimizdagi echinishli xabarlarning ko'payishini, Xitoyning jinoyatlarini isbotlaydigan xabarlarning ko'payishini her zaman kun tartibda tutilishini qo'lga keltirish. Her devletdeki en ta'sirli erboblarni, gipi jamoat tarafidan diqqatga ilinadigan kishilarni, en danlıq qalam egillerini, yozuvchilar, siyosiy mulohazachilar, jamiyatshunoslar, kelgushunoslar, san'atkorlar, cho'lponlar qatorliqlarni qo'lga keltirish qatorliqlar en foydali usuldur. Ama bu xil do'stlashish, yaqinlashish faoliyatlarida tarafimizdan harakat qilayotgan odam namsiz qahramon bo'lib qolishi, nomi chiqmay qolishi, gazetlarga rasmi chiqmay qolishi mumkin. Bu holda bu shaxsiy yo'qotishlarga qarata qurbon berish ro'yi bo'lmaganda bu ishlarni qilib bo'lmaydi. Yuqoriqilardan boshqa universitetlarda faoliyat olib berish, universitetlardagi boshqaruvchi kimlikdagi kishilarni, siyosat professorlarini, jamiyatshunoslarni, adabiyotchilarni qo'lga keltirish, universitetlarda Uyg'urlarga aloqador faoliyatlar uyushtirishni qo'lga keltirish, Uyg'ur tili o'rganadiganlarni rag'batlantirish, qiziqtirish qatorliqlarni sanash mumkin. Buning yana bir foydasi shuki, universitetlarda o'qiyotganlar kelgusining mashhur shaxslari, kelgusining davlat boshliqlari bo'lish ehtimoli bo'lganligi uchun ularning o'quvchilik davrida qozonilgan moyilligi cho'nqur yiltizga ega bo'ldi. Oson unutilmaydi. Birleşken Milletler Teşkilatlarında Uygur'un ovozini anglatish fursatlarini qozonish. Bu fursatlarda Xitoy tarafidan bo'linadigan to'sqinliklar inkor qilishlar qarta har qachon dalillar bilan hozir bo'lish. Deylikki, Xitoylarning Uyg'ur siyosatidagi rezilliklar haqida so'zlanganida buni isbotlaydigan video diskillari, rasmlar, bulletinlar, jurnallar bo'lishi. Bular vakillarga mayli yig'in ichi yoki mumkin bo'lmaganda yig'in sirtida taqitilish kerak. Bundaq dalil hujjatlarning rasmlari torlarda mavjud. Menda bor 100dan ortiq rasm, hukumat hujjatlari, uqtirishlar, e'lonlar, lozunkalar, chaqiriqlar, shuvarlar ve başka besim bilen kıldırılıvatkan faaliyetlerinin resimlerini toplap ve onunla avazlık yoki yazma tushuntirishlarni qo'shib. Eğer bu video disk nashr qilinsa, ovoz qo'shib. Eğer bu basın material sifatida nashr qilinsa, tushuntirishlarni, yazma tushuntirishlarni qo'shib. Ko'p tilliq nashr qilish. Eğer bununla imkoniyat yer bersa, Birleşken Milletler'nin 5 cho'ng tili doirasida nashr qilish. Ayrım 5 tilda. Mümkün bo'lmaganda, eng bo'lmaganda bir tilda nashr qilish. Ve bunu her zaman, her fursatda taqitish. Hozir qilingan harakatlarni foydali bir harakat deyish mumkinmi? Bu masala har bir Uyg'urni qiziqtiradigan masalalarning biri. O'tirda go'yo bir ishlar qilinayotgandek tuyg'u beradigan bir bo'y ko'rsatishlar mavjud. Ayaqdan ayaqqa bağlan, bir devletden yan bir devletlerge bağlan, bir nesli bo'layotgan bir ko'rinish. Onun için
bu hareketlerinin paydalı hareket bulup otamdı, ziyanlı hareket mi? Yoki işimiga paydası yok, yugurup yurishmi? Bunu bilish uchun har bir Sharq Turkistonlik cho'qim qiziqadi. Biror ministr bilan ko'rishish va rasmga tushib olishlarni paydalı bir harakat deyish mumkinmi? Biraz tefekkür qilaylik qarindoshlar. Ko'rinishlarga go'lonmaylik qarindoshlar. Paydası nima bo'ldi deganni so'roqlaylik qarindoshlar. Bu bir rasmga tushib olishdan keyin Uyg'urga paydası nima bo'ldi buning deb so'ramoq lozim. Yuqorida har qanday emgakni qozonilgan hasilat bilan o'lchaydiganligini aytib o'tdik. Bir misol, bir mizon bu. Bir emgakning natijasi bo'ldimi, bo'lmadimi, paydasi bo'ldimi, bo'lmadimi? Onundan qozonilgan hasilatga qarab o'lchaymiz. U holda deylikki, boshqa do'ppi taqdim qilib Rabia Qodir xonim bosh bilan rasmga tushgan bo'lsa, buning paydasi nima bo'ldi? Avvalgi qaraganda keyingi o'zgarish nima bo'ldi? Shuningdan ilgari qaysi saviyada edi, buningdan keyin qanchalik yuksaldi? Paydasi bizga bo'ldimi? Amerika hukumatiga bo'ldimi? Bundaq bir ko'rinish berib qo'yish diplomatiyada bir tangshak tesha rol o'ynashi mumkin. Hal bo'lmayotgan kelishimlarning talashilayotgan moddalarga ma'qullik qozonilishi mumkin. U holda bosh Uyg'urlarga ko'ngil bilishdan emas, Xitoylarning ko'zini qo'rqitish, astiritdan bir tahdid beshorati berish uchun ko'rishgan bo'lib, bu ko'rishdagi qozonchilik taraf Amerika. Biz emas. Biz tarafga paydası bo'ldi deyilsa, faqat Rabia xonimning shuhratparastlik xirsi uchun xuma besish paydasi bo'lgan bo'lishi mumkin. Bundaq 5 minutlik ko'rishishlarni desangiz, Anvar Yusuf Clinton bilan ko'rishmadimi? Ahmedjon Osman Stephen Harper bilan ko'rishmadimi? Bulardan chiqqan hasilat faqat bir rasmdan iborat. Bundaq qiliqlarni diplomatiya harakati deb qarashimiz, qaltis ish bilib ketishimiz faqatla ko'nlarning tamsilida deyilgan hech nima ko'rmagan qalanda degandekli bir gap bo'lib, siyosiy sopa, bilim sopamiz, davlatchilik engimiz qilayotgandek ko'rinayotgan aşı ish, ya'ni siyosiy davoni tuzukroq tushunmaydiganligimizning isboti xolos. Yordamga elingan pulning maaş yoki bardi keldi kira bilan tugishi bu yordamlarning shamolga uchganligi bo'lib, Uyg'urga biror foydasi bo'ldi deyilsa, bir necha tijimalning davoni jon beqish vositasi, shuhratparastlik xumori uchun vosita qilib kelayotgan bir nechasining qo'shiq uchun foydasi bo'ldi deyishga bo'ldi. Yordam pullari yuqorida sanalgan ijtimoiy faoliyatlar uchun xarjlanmagan. Ta'siri bor kishilarni qo'lga keltirish, Xitoyning jinoyatlariga oid materiallarni nashr qilish, Uyg'urga oid materiallarni nashr qilish qatorliqlar xarjlanmagan bo'lsa, bekor ketgan bo'ladi albatta. Mening Sharq Turkiston xalqiga murojaatim shuki, agar siz millatingizning, vataningizning kelgusi taqdiriga ko'ngil bildigan bo'lsangiz, yuqorida deyilgandek biror parcha rasmga tushib olishlarni cho'ng bo'lib ketadigan, hech nima ko'rmagan qalandar degandek ko'z kichik bo'lmay, natijani aql va mantiqi bilan tahlil qilib baho bering. Millatga qilinadigan asli xizmatlarning ko'pinchisi normalda nomsiz yoki nom chiqarishga etganmaydigan bo'lishi mumkin. Şuna bularga o'zini beg'ishlash ro'yi bo'lganlarni uyg'un keldi. Agar gazetlarda ko'rinib turimiz chidab turolmaydigan bo'lsa, men degan ishlarning ko'pinchisini gazetga xabar va rasm chiqarg'ili bo'lmaydigan turdagi ishlar bo'lg'achqa, shaxsiy shuhrati uchun chepayotgan riyokorlar qilolmaydi yoki qilishga unamaydi. Masalan, bir dunyoviy axborot agentliklaridan biridagi tonilgan qalamkashdan birini qo'lga keltirgan bo'lsak, u Uyg'urlar haqida
Xitoyning insoniyatsiz qilmishlari, aql og'siz ijroatlari haqida xalqaro cho'ng matbuotlarda to'xtamay maqola yozsa deyli. Bu ishning Uyg'urlarga foydali bir ish ekanligi aniq va bu ish o'tirdi bo'lsa-mu, buni bizning liderlardan kimning xizmat xosiyatida borliqqa kelayotganligi bilinmaydi. Gizli ko'rinadigan rasmdan so'z etish ham mumkin emas. Ya'ni bunda foydasi va ishlarning ko'pinchisi yüzünü gösterişki fakatla etkinmeydi. Namsız kahraman buluş lazım. Şöhretperestlikine emez, vatan milletinin menfaatini aldın korun koyuş lazım. Andın kıyın oludu. Çünkü o adam bilen biller resimini düşüp gezip çıkaramayız. Diplomatiya hareketi deb isimlendirilgen bu sahada yeni başka işlerini qilish mümkün bo'lsa kerak. Hozircha mening aqlimga kelganlar mana shular. Shuni joyillik bilan ta'kidlaymanki, 1950-yillardan bugungacha qilinayotgan atalmış davoni xalqaro tanitish deb atalayotgan ish va harakatlar hech to'g'ri emas. Foydasi borligimi g'alati ishlardir. Chunki demokratiya tuzumida devlet başlıkları ömürlük bulmagaçqa. Biriga emdilatin tunutib tursangiz, onun taxtdan tushadigan vaqti bo'lib qoladi. Yana noldan boshlaysiz. Mana shunday qilib o'ysab tutashdan yana aytay boshdan bo'lib ketaverasiz. Undan boshqa demokratik sistemlarda bir boshliqning irodasi bilan davlatning siyosiy tutumi, tashqi munosabatining shakli o'zgarib ketmaydi. U holda urinishlarning hammasi boshqa. Deyli ki lobbycilik hareketi arkalık siz parlamentden bir neçe ministerini özünüzge taraftar algı keltirdiniz. Hatta reis cumhurunu kolga keltirip aldınız mı deyli? Bunun bilen devletten Xitayga tutkan asas tutumu özgürüp, siz üçün devletten tüp siyasetinden başka yol tutuşu mümkün mü? Balalarca, xiyal. Hiç mümkün emas. Onda oğan eken, lobbycilik üçün xejligen pulunuz baka ketdi degan. Şuna g'arb jamiyatida ommaviy ta'sir bir xil bizga foydali klimat yaratish uchun matbuotlardan do'st etish, tashkilotlardan yo'l izlash agar tüp milliy g'oyamizga ta'sir yetkazadigan shartlarga ilgari surilsa, uningdan voz kechib, boshqa tashkilotlar, boshqa yo'llarga murojaat qilish lozim. Men burunqi kitaplardan birisideki bir makalada dep ötken. Eğer bir eşek bir eski kövrükten ötevatkan bolsa ve o eski kövrükte putut kılıp ketken bolsa, ikkinchi qatim o şu aş kövrükten ötkili unumay terajaydi. Bir eşek. Aşını isi tutudu, bunun faydası yokluğunu isi tutudu. Kövrükten bir qatim putunun tıkılıp ketkenligini isi tutup, tekrar o kövrükten öteşki unumaydı. Qarindoshlar, foydasi yo'q bir ishni 70 yil takrorlash kerak emas. Yo'lni, metodni o'zgartirish lozim. Bugun bu temada ashunchalik so'zlashimiz. Ammo bu temaning butunlay oxirlashganligini bildirmaydi. Çünkü bununla izlenişki tegishlik naytın jiq yol, jiq usul hareketler var. Başka qarindoshlarning o'zi bilgan, foydaliq deb bilgan usul ve choralarni o'tirib qo'yishi qarshilanadi albatta. Bizning bu deganlarimizni tashkilotlar foydalansa, albatta millatga foydali bo'ladi, ammo teşkilatlarının bugünkü tutkan yolu nima bo'lib keldi desa, faqat sen deganliging uchun qilmayman. Sen deganni qilsam men sana yengilgan bo'lib qolaman deydigan bir ta'tirlik bo'ldi. Mana mushu pozitsiyaning o'zimi u millat uchun emas, o'zining menmanlik uchun chepib yurganligining yana bir isboti bo'ldi. Bu haqda men kitoblarda buni psixik aql ko'rinishini tahlil qilgan maqolalarni yozgan
Şu yerge müracaat kıysanlar bolady. Sözüm tamam. Hemmeňläge rahmet. Allah hemmeňläni aman kılsın.